kecha internetda bizga bir savol kelyapti ayol kishi yozyapti qori aka menga bir javob bersangiz mana yangi yil yaqinlashib kelyapti erim hozirdan yangi yil bayramini qilishga xonadonimizda tayyorgarlik ko'rishni boshlagan albatta dasturxonda har yili aroq va hokazo va hokazo narsalar qo'yilib bizni xonadonda bayram qilinadi men namozxonman ibodatli ayolman erimga qarshi turyapman hoy adasi shunaqa qilmaylik endi u davrlar o'tib ketdi yetmish yil sakson yil mustamlaka davridagi illat axir bu biz mustaqil bo'ldik o'ttiz yil bo'lyapti mustaqil bo'lganimizga a bu bizni musulmonlarni odati emasku bu o'zbekni ham odati emasku qo'ying adasi shu narsalarni desam farzandlarim ham hammasi ha, adasini tarafida turib olib oyi siz nimaga bunaqa qilasiz hamma bayram qiladiku hamma yoqda mana bayram tantanalar boshlanganku nimaga siz bunaqa qilib turasiz biryilda bir marta ham shu yangi yilni kutmaylikmi bayram qilmaylikmi adajonim aytib turib türet, aytib turibdilarku bayram qilamiz deb farzandlarim ham adasini tarafini olyapti qor aka iltimos bir pandu nasihat qilib qo'ying deb yozyaptilar bu bechorani qarangd endi mana shunday ayollarni jahannami shu dunyoni o'zida alloh asrasin fir'avnni xonadonida osiyo onamiz yashaganlar iymonini e'tiqodini hayosini iffatini hamma yutuqlarini fazilatlarini saqlagan holda fir'avnning huzurida şey yashaganlar biz buni endi yani, fir'avnga qiyos qilmaymiz bular musulmon lekin osiy musulmonda tushunmaydi johil o'zini milliyligini ham bilmaydi madaniyatini ham bilmaydi unutib qo'ygan o'zini millatini ham durustroq tanimaydida nafaqat dinini agar dinini taniganda shu narsa bizni dinimizni bayrami emasligini yaxshi tushungan bo'lar edi xotin bilan janjal qilyapti endi men har yilgiaqangi kayfi zavo mana shunaqa mana shunaqa bayram qilaman deyapti ekan avvallari ham aytganmiz yana aytaman aynan shu bayram o'tgandan keyin yuzlab xonadon ajrashadi taloq qo'yiladi bir ikki emas yuzlab xonadon ajrashadi chunki er ichib keladi ulfatlari bilan ichadi soat o'n ikkida gumbaran qarz bo'ladi erta tongda shu it kabi sudralib to'ng'uzga o'xshab keladida xotin bilan janjal qilib taloq qo'yib yuboradi yoki xonadonda ichadi janjal bo'ladida xotini taloq qo'yib yuboradi taloq qo'yganda qo'ygandaham yana uchta taloqni qo'yadi birinchi yanvar o'tib sekin to'rtinchi beshinchi yanvardan boshlab shimildirg'ini osiltirib haligi uch taloqni qo'ygan qo'shtinoq ichidagi yigitlar kelishni boshlaydi qor aka endi yigitchilik mana bayramda bunaqa bo'lib qolibdida endi taloq qo'yib qo'yibmiz shuni bir narsa qiling deydi g'ij g'ij bo'ladi yangi yildan keyin mana shu talab qo'yganlar hamma donolarga boradi shunaqa murojaatlar bo'ladi bayramda xotinni taloq qo'yib qo'yman deb shu kerakmi bizga va biz mustaqil bo'lganimizga o'ttiz yil bo'lyapti haligacha o'sha mustamlaka davrini qo'msab yashayotgan qullar ozodlikka chiqinglar alal oqibat biz ozod bo'lganmiz biz hur musulmon o'zbek o'zini milliyligi madaniyati bor bo'lgan bir millatmiz kimlardandir qolib ketgan sarqitni biz yeydigan uni ko'tarib yuradigan odam emasmiz biz bizni tariximiz bor o'zimizga yarasha azizlar a bu musulmonlarni bayrami emasligi hammamizga ma'lumku nahotki shuni ham tushunishmasa ayol kishi tushunyapti bitta ayol boshi bilan butun oilasiga qarshi chiqyapti olloh xayrini bersin allohdan so'raymizki o'sha ayolni eriga ham bola chaqasiga ham tez fursatlarda tavba qilishni muvaffaq qilsin allohdan so'raymizki ish qilib shunday o'lib qolmasin o'shalar bechoralar mana yani shunaqa bayram qilib turgan paytda o'lib qolmasin deymiz aks holda jahannamga ketib qoladi hidoyat yo'liga o'tib tavba qilib jannati bo'lib o'lsin deymiz chunki biz hech kimni jahannamiy bo'lishini xohlamaymiz hozirdan o'sha paq paq boshlandi bizni mahallamizni ham hozirdanham kechasi paq paq etib boshlayapti undan ham battari bor qorboboni kiyimini kiyib olib ko'chada turibdi hozirdan gadoy bachchalar undan ko'ra madikor bo'l ko'chaga chiqib mard bo'lib tur birovni hojatxonasini tozalasang ham halol mehnating bilan pulini ol undan ham battari bor kecha internetda kelyapti so'rovnoma o'tkazildi ko'chada yoshi katta bir odamdan siz qorbobiga ishonasizmi desa ishonamanda deyapti siz deydi xudoga ishonasizmi deyapti savol bergan ha xudoga ishonaman desa men ham xuddi shunaqa qorboboga ishonaman deyapti bir ayoldan so'rayapti qorbobiga ishonasizmi desa ishonaman qorbobodan men tilaklar tilayman niyatlarim bor so'rovlarim bor qorbobo beradi deyapti oy bechora xalqim oy bechora musulmonlar qayoqqa qarab ketyapmiz biz qorbobodan so'raydigan bo'lib qoldikmi biz qorboboni o'zi kazzob bo'lsa o'zi to'qima obraz bo'lsa uni hamma tan oladi televideniyada ko'rsatuv olib borishyapti şey uch to'rttasi o'tirib olibdi biz men ham deydi yoshligimda qorboboni bor ekanligiga ishonib yurar edim keyin endi mana katta bo'lib sekin sekin tushunib yetdim o'zi yo'q narsa ekan to'qima obraz ekanku lekin baribir qor bobo yaxshida deyapti qachongacha biz farzandlarimizni aldaymiz qachongacha ularga kasdoblikni kasb qilib ta'lim beramiz azizlar qaytaylikoy qachongacha biz buni farzandlarga o'rgatamiz uyat emasmi bu ko'chada turgan bir kazzob gadoy vachcha qorboboni kiyimini kiyib olsa shuni uyimizga olib borib yolg'ondan qilamizmi besh yuz ming so'm qo'liga berib sovg'a olib borasan desa uch yuz ming so'mli sovgani olib boradi ikki yuz ming so'mni urib qoladi o'sha uch yuz ming so'mlik sovg'asi ham soxta bo'ladi bolani borib soxta tabriklaydi bola shunga o'rganib qoladi natijada ota onasi va hokazoa to'g'risida bular yolg'onchi degan fikr shakllanadi de farzandda kelajakda u jamiyatga nima foyda beradi endi yana bir narsa shu qorbobolarga me men ishonmayman juda judayam ko'pi jinoyatchi chunki yuzida maskasi bor soqolni qo'yib olgan narsani kiyib olgan kim ekanligini bilib bo'lmaydi shaxsiyati noaniq bir xonadonga qorbobo bo'lib kirib turib uyni o'marib ketayotganlar bor bo'ldi shunaqa dalar qorboboni kiyimini kiyib xonadonga borib varaqa tarqatib ketdi qayerdan bilamiz bu qorboboni qopini ichida nima borligini balki bomba bordir balki varaqa bordir balki o'g'irdir u undan battaroq ham bo'lishi mumkin chunki uni hech kim tanimaydi shunaqa kiyinib olganki o'zini otasi ham tanimaydi bu nima bu jinoyatni yashirish emasmi bu ehtiyot bo'laylik qorbobolarda ichida jinoyatchilar nihoyatda ko'p duo qilaylik alloh taolo qor bobolarga ham insof bersin tavfiq bersin hidoyat bersin ibodatga o'zi chorlasin hammalarimizni ibodatda sobit qadam qilib jonajon yurtimizni tinchligi xotirjamligi osoyishtaligini barqaror aylab osmonimizni musaffo qilsin alihi <Sessizlik> ashabihi ajmain